Assalomu alaykum. Ko'rinib turibdiki, bugun barcha sohalarda yangilanish, o'zgarish va rivojlanish bo'lmoqda. Iqtisodiyotning barqaror o'sishi birinchi navbatda yetakchi sohalar rivojiga bevosita bog'liqdir. Bugungi kunda kimyo sanoatidagi o'zgarish va sohada olib borilayotgan islohotlarga yurtdoshlarimiz qanday fikr bildirmoqdalar? Bugun biz o'zimizning mamlakatimizdagi juda katta boyliklarimizni qanday qilib bo'lsa ham ishlab chiqarish, uni keng targ'ib qilish va butun mamlakatga ko'z-ko'z qilish uchun buni albatta rivojlantirishni yo'lga qo'yish kerak, izga solish kerak. Hozirgi kunda O'zbekiston rivojlanishiga ham katta hissa qo'shilyapti. Kimyo texnologiya sanoatida juda ham rivojlanib kelyapti. Shuni ham misol qilishimiz mumkin. Mana biz ham shunga qiziqib, kimyo texnologiya institutiga bugun ariza topshirgani keldik. Yoshlar ayniqsa o'qib o'rganish kerak, izlanish kerak, chet ellar bilan hamkorlikda ishlash kerak. Kim qancha bilimli bo'lsa, shuncha o'sha sanoat har bir soha rivojlanadi. Kimyo sanoatimiz rivojlanishda avvalambor birinchi o'rinda o'qishga e'tibor berish kerak edi. O'qishga e'tibor berish uchun avvalambor boshlang'ich ta'lim maktabdan boshlanish kerak. Shu o'zini ustida yaxshi ishlayotgan, yaxshi kadrlar kerak hamma joyda ham. Bizani kadrlarimiz juda ham yetuk. Hamma soha o'sha kimyo sanoatini sohalarini hammasida o'zini bilimi bilan tilni egal bilimini egallashi bilan, kompyuter texnologiyalarini egallashi bilan juda ham ilg'or. Kim boshqa yo'nalishda, boshqa sohada bo'lsak ham, o'sha kimyo sanoatida ishlab chiqargan narsalar tejashimiz biz uchun kerak. Taraqqiyotni rivojlanishi ham tabiiy, ham sun'iy taraflaridan oladigan bo'lsak, kimyo bu asosiy. Kimyo sanoati rivojlandimi, har taraflama O'zbekistonimiz taraqqiy etadi, rivojlanadi, gullab-yashnaydi. Ko'rinib turibdiki, O'zbekiston kimyo sanoati mahsulotlari ko'p tarmoqli soha bo'lgani, hamda soha mahsulotlariga bo'lgan talab kundan-kun ortib borayotganini kuzatish mumkin. Ayniqsa, murakkab mineral o'g'itlarni ishlab chiqarishga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Ushbu mahsulotlarni Navoiy azot, Samarqand kimyo, Farg'ona azot, Qo'qon superfosfat zavodi, Ammafos Maksam, Dehqon Obod kali zavodi aksionerlik jamiyatlari negizida Sirdaryo viloyatining Yangiyer shahri va Navoiy viloyatining Tomdi tumanida ishlab chiqarish bo'yicha amaldagi quvvatlarni modernizatsiya qilish, kengaytirish hamda energiya jihatidan samarador yangi quvvatlarni barpo etishga e'tibor qaratilmoqda. So'nggi yillarda kimyo sanoatining moliyaviy va iqtisodiy faoliyatini yanada rivojlantirish, sohaga yangi energiya tejamkor texnologiyalarni jalb qilish, korxonalarimizning moliyaviy ko'rsatkichlarini yanada yaxshilash, sog'lomlashtirish va respublikamizda mavjud bo'lgan mineral resurslarni chuqur qayta ishlab, ulardan qo'shilgan qiymatli mahsulotlar ishlab chiqarish bu qarorimizda ko'zda tutilgan. Birinchi o'rinda bugungi kunda O'zkimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati tomonidan innovatsion rivojlanish yo'nalishidagi eng katta qadamlaridan biri bu bugungi kunda Koreya kimyo texnologiya ilmiy tadqiqot instituti bilan hamkorlikda amalga oshirilayotgan katta loyiha bu yirik ilmiy tadqiqot va loyiha institutini tashkil qilish. Investitsiyani o'zi davlatga jalb qilish bu oson narsa emas. Chunki investitsiyani jalb qilish degani bu o'sha xorijiy hamkorga, bu pul egasiga shunaqangi bir sharoitni taqdim etish kerak va realni pul olib keladigan loyiha berish kerak. Chunki hamma investor ham ximik emas. Dunyoda taniqli, katta nufuzli kompaniyalarni pullarini bu yerga, respublikamizga jalb qilish. Bu uchun nima kerak? Bu uchun yaxshi loyiha kerak. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Oliy Majlisga murojaatnomasida ham iqtisodiyot rivojiga jiddiy turtki beradigan sohalarni rivojlantirish strategiyasini ishlab chiqish taklifini kiritgan edi. Hamda kimyo sanoati ham yuqori rentabelli tarmoq ekanini ta'kidlab, 2019-2025 yillarga belgilangan istiqbolli loyihalarga to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalarni jalb qilishga topshiriqlar berilgan edi. Xo'sh, o'tgan vaqt mobaynida bu borada qanday ishlar amalga oshirildi? Birinchi asosiy yo'nalishimiz bu kimyo sanoatida agrokimyoviy mahsulotlar, mineral o'g'itlar ishlab chiqarish yo'nalishi. Bunda azotli, fosforli, kaliyli va boshqa modifikatsiyalangan mineral o'g'itlarni ishlab chiqarishni o'z ichiga oladi. Keyingi va bizga hozirgi kunda endi yanada rivojlantirayotgan yo'nalishimiz bu polimer mahsulotlari va ulardan kompozit mahsulotlar ishlab chiqarish yo'nalishidir. Bu yo'nalish bo'yicha ham ko'pgina yangi ishlarni olib boryapmiz. Mana yaqinda sentyabr oyida
Navoiy Azot aksiyadorlik jamiyatida polivinil xlorid ishlab chiqarish korxonasi majmuasi ishga tushiriladi. Uchinchi yo'nalishimiz bu kimyo va maxsus kimyoviy moddalar, mahsulotlar ishlab chiqarish yo'nalishi. Bu uchta yo'nalish bizani kimyo sanoatining asosiy strategik rivojlanishimizni belgilab beradi. Birinchi yo'nalish bo'yicha avvalambor hozirgi kunda ishlab turgan aksiyadorlik jamiyatlarimiz, ishlab chiqarish korxonalarimizda investorlarga, ya'ni davlat ulushi va O'zkimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati ulushlarini investitsiya kiritish sharti bilan, ya'ni yangi texnologiya, energetijamkor va hozirgi xalqaro ekologik talablarga javob beradigan talablarni qo'ygan holda investorlarga davlat ulushi va O'zkimyo sanoat ulushlarini ayrim korxonalarimizda, ya'ni 8 ta korxonamizda sotish belgilangan. O'zimizning eski konsepsiyamizni bir 40 tadan ortiq loyihalarimiz bo'lgan, ulardan bitta-bitta o'tib chiqib, texnik tomondan, iqtisodiy tomondan har bittasini ko'rib chiqdik va keraksiz, samarasizlarni olib tashlab turib, shu bozori yo'q yoki mahsulotlardan dunyo tendensiyasiga qarasangiz, odamlar o'zi voz kechyapti. Uni o'rniga mana bunaqa qilganimiz yaxshiroq. Buni bir 10 yil, 15 yildan keyin kelajagi yaxshiroq degan savollar ko'tarildi. Aytishimiz mumkin, O'zbekistonga 100% kelgan import kimyoviy mahsulotlaridan 100%ni biz o'zlashtirishimiz bu juda ham qiyin, chunki hammasini ham xomashyosi bizda yo'q. Ba'zi bir xomashyolar bor, ular o'sha temir yo'lda, boshqa narsada olib kelmaydi. O'shanga xomashyo bazasiga kelib chiqqan holda, u narsa kerakmi, kerak emasmi, qisqa bo'ladimi va eng asosiy shu iqtisodiy ko'rsatkichlari kerak bo'lsa, o'sha to'xtamga keldik va shu Boston Consulting Group kompaniyasini mutaxassislari bilan birgalikda o'tirib, 5-6 oy davomida investitsiya va tashqi savdo vazirligi xodimlari bilan va o'zimizning xodimlarimiz bilan keskin suhbatlar orqali shu loyihalarimizning 70%ini qaytadan ko'rib chiqdik, keraksizlarni olib tashladik, yangi uni o'rniga yaxshi loyihalarni qo'yib, shu investitsion portfelimizni 31 ta loyihaga yetkazdik. Bu saralab-saralab tanlangan loyihalar, bularning qiymati 12 milliarddan oshiq. Hozirgi kunda to'qimachilik sanoatini paxta tolasiga birgalikda kimyoviy tolalarni qo'shib, uning sifatini va qo'shilgan qiymatini oshirish uchun talab etiladigan kimyoviy modda. Polivinil xlorid, sintetik kauchuk, polistirol, poliuretan, poliol va shunga o'xshagan plastik moddalar va kimyoviy moddalarni ishlab chiqarish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Uchinchi asosiy yo'nalishimiz bo'yicha kimyoviy va maxsus kimyoviy mahsulotlarni ishlab chiqarish bo'yicha Navoiy Azot aksiyadorlik jamiyatida metanolni qayta ishlab, undan kimyoviy mahsulotlarning yangi turlari, ya'ni melamin, metilamin, formaldegid, karbamid formaldegidni ismlar, ya'ni hozirgi kunda mana bu yog'ochni qayta ishlaydigan sohani rivojlantirishga juda kerak. Natriy bikarbonati, xlor oksidini kislota, ya'ni to'qimachilik sanoatlariga ishlatiladigan kimyoviy moddalarni ishlab chiqarish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda iste'molchilarga o'z ishlab chiqarish mahsulotlarini taqdim etayotgan har qanday soha mutaxassislari shu sohaning taraqqiyoti uchun jiddiy ilmiy izlanishlar olib bormoqdalar. Ular mahsulotning ichki bozordagi o'rni bilan birga tashqi bozordagi nufuzini ham kengaytirishni maqsad qilganlar. O'zbekiston kimyo sanoati aksionerlik jamiyati korxonalari o'z mahsulotlari bilan respublika iqtisodiyotining yetakchi tarmoqlarini ta'minlab kelmoqda. O'zbekiston mineral o'g'itlarining, ya'ni azot, fosfor va kaliyni ishlab chiqaruvchi yirik davlatlarning kimyo sanoat mahsulotlari bilan bellasha oladi. Xo'sh, shunday ekan sohada kadrlar tayyorlash masalasiga qanday e'tibor qaratilmoqda? Malakali kadrlarni tayyorlash bu juda ham dolzarb masala. Qurilish bilan birgalikda parallel ravishda biz kadrlarni tayyorlashga alohida e'tibor qaratganmiz va bu yerda o'sha texnologiya litsenziyalari tomonidan chet elda, Xitoyda, Volgogradda, Moskvada, ya'ni o'sha boshqaruv pultlarini boshqaradigan DSS sistemasida ishlaydigan mutaxassislarni hammasini o'qitib kelyapmiz. Hozirgi kunda ham bosh pudratchimiz tomonidan ularni jalb qilib, instruktorlarni va ishga tushiradigan menejerlarni olib kelib, ularni joyida malakali kadrlarimizni qayta tayyorlash ishlari olib borilyapti. Shu dastur doirasida 600 dan oshiq malakali kadrlarni tayyorlab
hozirda ishga tushirish jarayonida ishlarimiz davom etyapti. Bundan tashqari bilasizlar, Sirdaryoda yangi yerda ammiak karbamid ishlab chiqaradigan yangi loyihamizni amalga oshiryapmiz. Hozirgi kundan boshlab mana yaqinda shu kecha kunduzda Vazirlar Mahkamasining qarori chiqdi. Bu qarorga asosan yangi yerda kimyo texnologiya institutining filialini tashkil etish ko'zda tutilgan. Bu filialda 100 oshiq mana 1-chi yilda 150 ta mutaxassislik ochilib, Sirdaryoning o'zida o'sha yangi ammiak karbamid ishlab chiqaradigan kompleksimizga mutaxassislar tayyorlanadi. Ilmiy tadqiqot va loyiha institutida markazida amalga oshiriladigan ilmiy tadqiqot ishlar shu respublikamizni tabiiy resurslarini yanada chuqur, yanada ko'proq qayta ishlash natijasida bugungi kunda importdan kelayotgan mahsulotlarni o'rnini egallash va eksportga yo'naltirilgan ko'plab mahsulotlarni ishlab chiqarish ko'zda tutilgan bo'ladi. Albatta, bu loyiha amalga oshgunigacha bugungi kunda O'zkimyo sanoat mahalliy institutlar bilan, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi tarkibidagi institutlar bilan ishlarni amalga oshirib bormoqda. Bunga misol qilib, ya'ni ko'p yillardan beri umumiy va noorganik kimyo instituti, polimerlarni kimyo va fizikasi instituti, Toshkent kimyo texnologiya ilmiy tadqiqot institutlarini misol qilib keltirish mumkin. Shu yilni may oyidan mart oyigacha tasdiqlangan reja bo'yicha biz Fanlar Akademiyasi institutlari bilan yanada chuqurroq ularni innovatsion ishlanmalari bilan chuqurroq tanish maqsadida shu institutlarga vizit tashkil qilganmiz va shu vizit davomida aytaylik, mana ion plazma va lazer texnologiyalari instituti bilan kremniy elementini qayta ishlab, bundan shu quyosh energetikasi sohasidagi mahsulotlarni ishlab chiqarish bo'yicha va aytaylik, bugungi kunda juda keng va juda keng tarqalgan silikon moddalarini ishlab chiqarish bo'yicha hamkorlikda ish tutishni rejalashtirganmiz. Mamlakatimizda kimyo sanoati mahsulotlarini uyg'un holda rivojlantirish bo'yicha ijobiy ishlar amalga oshirilayotgani quvonarli hol. Bu ishlar iqtisodiyot tarmoqlari va kimyo sanoati resurslariga ortib borayotgan ehtiyojini qondirishda muhim omil bo'lmoqda. Eksportimizni geografiyasini olib qaraydigan bo'lsak, asosiy mineral o'g'itlarimizni bu logistikasi, o'g'itni logistika qilishdagi narxi ko'proq qismini egallaydi, ya'ni 30%gacha boradi. Shu maqsadda biz uzoq davlatlarga eksportga mo'ljallanmasdan atrofimizdagi O'rta Osiyo va yaqin davlatlarimizdagi Rossiya, Ukraina, Turkiya, Eron, Xitoy davlatlariga eksport qilish geografiyasini olib boryapmiz. Sababi bunda ham logistika tomonidan bizga yutuq va atrofimizda hozirgi kunda mineral o'g'itlarga bo'lgan talab juda ham yuqori. Xuddi o'zimizda O'zbekiston Respublikamizdagi mineral o'g'itlarga qancha talab yuqori bo'lsa, mana yaqinda Afg'onistonga borib kelindi, o'sha yerda ko'rgazmada qatnashildi va ko'rgazma davomida ham o'sha yerda 100 ming tonna mineral o'g'itlarga eksport shartnomalar imzolab kelindi. Bugungi kunda shu mahalliy investorlarimizni, kichik ishlab chiqaruvchilarni va xususiy korxonalarni biz bizning kompaniyamiz gigant kompaniya doim qo'llab-quvvatlash kerak. Birga borib konsultatsion tomondan va kerak bo'lsa o'sha ulushga kirib, xomashyo bilan ta'minlab, ularni loyihalarini tezroq ishga tushirishga biz yordam berishimiz kerak. Bu o'sha viloyatda, tumanlarda aholini turmush tarzini yaxshilashga, daromadlarini oshirishga olib keladi va respublikamizda butun ham ichki bozorni sifatli yaxshi mahsulotlar bilan to'ldirishga yordam beradi va tashqi bozorga, bu qo'shni davlatlarimizga va eksport uzoq davlatlarga ham chiqishga, shu yaxshilashga va daromadlarini oshirishga erishadi. Yoshlarni jalb qilish xususida hozir bizda endi hozircha g'oya darajasida yetilib kelayotgan shunday bir yo'nalish borki, masalan, kollejlarda yoki institutlarda aynan ximiya sohasi bo'yicha bir o'zini ko'rsatgan, yaxshi ishlarni amalga oshirib, aktiv qatnashgan iqtidorli talabalarni tarmoq korxonalariga ekskursiya
ko'rinishida ularni olib borib, tanishtirib, ularni fikrlash doirasini kengaytirish maqsadida shunday bir g'oyani ilgari surib bormoqdamiz. Innovatsion rivojlanish yo'nalishidagi qilinayotgan ishlardan maqsad bu respublikadagi mavjud bo'lgan potensialdan oqilona foydalanib, jamiki respublikada nafaqat kimyo sohasi, balki boshqa sohalarni ham shu bilan birgalikda kadrlarini darajasini oshirish bilan bog'liq. Ko'radigan bo'lsak, bizda eksportimiz ham bor va shu bilan birgalikda importimiz ham bor. Import qilganda ham o'sha kimyo mahsulotlari, polimer mahsulotlari va hozir ochiq-oydin aytish kerak, mineral o'g'itlarda ham importi bor. Albatta, qachonki bizda taklif juda ham ko'p bo'ladigan bo'lsa, o'zimizda hamma talablarimizdan oshiq bo'ladigan bo'lsa, unda import kirib kelishi to'xtaydi. Faqat 100% hamma mahsulotlarni ishlab chiqarish uni qilish uchun juda ko'p kuch va mablag' sarf qilish kerak. Chunki mineral o'g'itlar deganimizda ham bizga asosiy azotli, fosforli va kaliyli va NPK, ya'ni modifikatsiyalangan o'g'itlarni ishlab chiqaramiz, lekin dunyoda bu o'g'itlarning 100lab, 200lab turlari bor. To'g'ri, oldimizda maqsadimiz bor, modifikatsiyalangan, yuqori qo'shilgan qiymatli o'g'itlarni ishlab chiqarish. Bu Amofos Maximda, Samarqand kimyoda dunyoning taniqli kompaniyalari bilan birgalikda qilib, ularni ham ishlab chiqarish oldin maqsad qilib qo'yganmiz. O'tgan yili polivinil xlorid 85 ming tonna import bo'lib kelgan, ya'ni 100 million dollar atrofida bu import bo'lib keladi. Hammalaringiz bilasizlar, birinchi rezina texnika zavodida biz shina ishlab chiqaramiz. Respublikada yagona ishlab chiqaruvchi reyestrga kirganmiz va shu bilan birgalikda respublikamizga juda katta miqdorda 100 million dollar atrofida shina va rezina mahsulotlari kirib kelgan. Bu ham bizani rivojlanish strategiyamizda rezina texnika zavodining ikkinchi etapini qurib va uni hozirgi qurilgan korxonamizda ham loyiha quvvatiga olib chiqib kirib kelayotgan importni qisqartirish va o'zimizda mahalliylashtirilgan mahsulotlarni ishlab chiqarishga qaratilgan. Ko'rinib turibdiki, kimyo sanoati yetakchi xorijiy kompaniyalar ishtirokida ilg'or texnologiyalar va zamonaviy innovatsion ishlanmalarni qo'llagan holda polimer mahsulotlarini ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi. Shuningdek, o'simliklarni kimyoviy himoya qilish vositalari va ularni ishlab chiqarish uchun ishlab chiqarish klasterlari tashkil etildi. Bu esa mamlakatimiz iqtisodiyotiga jiddiy turtki beradigan sohalarning rivojlanishiga hamda kelajakka yo'limizning to'g'ri tanlanganligidan dalolat beradi.